assalomu alaykum ahli youtube ahli telegram bugungi video roligimiz orqali telegramda ishonchli daromad topish to'g'risida gaplashib o'tamiz oddiy vazifalar bajarib daromad ishlab topamiz botga kirishimiz bilan albatta start tugmasini tanlab o'tamiz kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlar telegram kanalimizda bo'ladi shu yerdan olishingiz mumkin demak bu yerda kapcha ko'rsatib beriladi заработать tugmasini tanlab o'tishimiz bilan deyarli boshqa botlarda ham mana shu sistema joriy etilgan kapchadan o'tganimizdan so'ngra ma'lumotlar taqdim etiladi biz deyarli qirq ikki rublga yaqin ishlab olishimiz mumkin ekan juda judayam ko'plab imkoniyatlar bor bizda uchga yaqin kanallarga obuna bo'lish postlar ko'rish botlarga start berish va və vazifalar bajarib daromad ishlash imkoniyatlari bor ekan juda judayam oddiy imkoniyatni beradi biz vazifalarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi mana ikkinchisini tanlab o'taman ya'ni kanallarga obuna bo'lish nolu o'ndan ikki kopek berar ekan tanlab o'tamiz bu yerda kuzatishimiz mumkin juda judayam ko'plab kanallar bor vazifani bajarishimiz uchun перейt ки kanalу tugmasini tanlab o'tishimiz kerak bo'ladi bizni o'sha vazifa qo'yilgan kanalga yuboradi bu yerdan siz mana shu eng pastki bo'lim obuna bo'lish tugmasini tanlab tələ o'tasiz va Və... so'ngra mana shu pastkise проверить подписку tugmasini tanlab o'tishimiz bilan daromad taqdim etiladi shunday qilib o'sha hozirgi vazifa berilgan kanalga o'tib boshqa vazifalarni ham barchasini bajarib chiqsangiz daromadlar o'zi bu yerda ko'rsatib berilishda davom etadi shuningdek postlar ko'rib ishlashingiz mumkin bu to'g'risida lohida videoroligimiz bor topdg mone botini ko'rsatib o'tganmiz barcha qismdagi vazifalarni qay tarzda bajarish kerakligi to'g'risida video rolik manzili описанияda bo'ladi kirib o'rganishingiz mumkin vazifalar judayam oddiy oddiy vazifalarni bajarib siz daromad ishlab topasiz ishlagan daromadimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz bu yerdan личный кабинет bo'limini tanlab o'tamiz daromad chiqarish eng kam summasi o'n besh rublni tashkil etadi payer sistemasi qo'yib o'tilgan vevesti tugmasini tanlab o'tamiz demak boshqa stemalar ham bor ekan bu yerda kvi yandek payer temaga chiqara qolamiz mana shu stemani tanlab o'tamiz xohlasangiz kiviga ham chiqarishingiz mumkin ba'zi bir botlarda bir nechta to'lov qilish tizimlari bor ba'zi birlarida bitta payer stemasi qo'yilgan demak natijani kuzatamiz pastki bo'limda esa o'zimizni payer kashelyogimizni yozishni so'ramoqda yozamiz va jo'natish tugmasini tanlab o'tishimiz bilan chiqarmoqchi bo'lgan summani bizdan so'ramoqda deyarli hisobimizdagi daromad miqdoriga qarab biz yozishimiz mumkin 15 chiqaramiz demak daromadlar chiqarish uchun qo'yilish jarayonini amalga oshirmoqdamiz hozir esa tekshirib jo'natadi demak 48 soat ichida daromadlar hisobga tashlab beriladi 48 soat deyilgan mumkin bir kunda ham tashlab berishi mumkin yoki 2 kun 3 kunga ham ketib qolishi mumkin Kunlar uzoyib.

botga ham ke ma'lumot kelgan buni ham ko'rsatib o'taman bu yerda biz daromadga chiqarishga qo'ygan ma'lumotimiz va daromad hisobimizga tashlab berilganligi to'g'risida ma'lumot taqdim etilmoqda